Assalomu alaykum hammaga. Akalar, juda tez gapiraman. Sababi tez gapirganimni o'zlaringiz tushunib olasizlar. Video davomida traktorlarda assortimenti bor, juda xili ko'p. Bu kichikrog'i, xolasalaring kattaroq variant Glarny ofisda bor ekan. Xullas preseftlar, xullas hamma yo'q bor. Sotasini ajratadigan nimani, makka poyani, hamma apparatlarimiz bor. Traktorlarda 2 xil, 3 xil, 4 xil, 5 xil, bir kamida 20 xili bor ekan. 120 milliondan 1 milliardgacha o'r. Mana mini traktor, traktor deysizmi, kabinkali deysizmi, bez kabinka deysizmi, hammasidan bor. Akalar, videoda ko'rib olamiz. Eng arzoni 120 million so'm. Eng qimmati mana bu garantiyali konditsionerlari, luklari hamma yo'g'i bor, 1 milliard. Ya'ni 950 mingga qilib berishar ekan. To'liq videosini boshladik akalar. Bizdan uzoqlashmanglar, to'liq obzori chiqqan, narx-navosi hammasini ko'rsatib o'tib borganmiz. Albatta like'ni gumbillatib bos tashlaysizlar. Imkon qadar ma'lumot berganmiz. Agar biz ma'lumot bera olmagan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, bemalol murojaat qilsalaring, akalarimiz to'liq ma'lumot beradi. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. O'z mahsulotingizni butun O'zbekiston bo'yicha reklama qildirmoqchimisiz? Unda mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Ketdik. Bizdan boshladik videoni. Boshda aytib o'tganimizdek, katta traktordan boshlaymiz aka. Bu nech pul, qancha ichadi? Ola nimasi bo'ladi? Pul yo'qlarga ham kelishilgan holatda bank orqali mana shunaqa sharoitlaring bormi? Kreditga bank orqali, lizingga lizing kompaniyalari orqali beriladi. Xo'p. Biz o'zimizda to'lovlar 100% naqd pulda yoki pul o'tkazishlar orqali amalga oshiriladi. Bu traktorimizning nomi Lowell 2204 nomlanadi. 6 porshilik, 220 ta ot kuchlik. 220 ta ot kuchlik. Ot kuchlik, qo'sh balonlik, orqasida qo'shimcha g'ildiragi bor. Xaridorimiz sotib olgandan keyin qo'shimcha g'ildiragini qo'sh beriladi. O'rnatib beramiz manzilimizda istasiz olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Mumkin bo'ladi, aka. Buni qulayligi keyin klass aryonlarga o'xshab turib injektorli chiqmagan, yoqilg'i apparati, forsunkali, salarka tanlamaydi. Salarka tanlamaydi, buni yutug'i aka. Olgan xaridor yutug'i shunda, mana orqalari, qo'llari bosadi silindrlik. Pastga ham bosadi. Pastga ham bosadi o'zi? Bosadi. Klass aryonlarda pastga tashlaydi, lekin bosmaydi. Bular qulayligi bosadi ya. Xo'p, buni konditsionerlari ham bor, aytib o'tganimizdek. Buni salonda konditsioner maytafonlar bilan jihozlangan. Garantiyasi bo'yicha 2 yil yoki 1,5 ming mata soatgacha garantiya beriladi traktor. 5 korpusli aylanma pulukda bemalol ilib ishlashingiz mumkin. Xo'p, endi manunisigacha, mana kichkinasiga. Bunimiz 4 porshillik 50 ta ot kuchli, nomi Arbos. Arbos. Arbos Yaponiya davlatida ishlab chiqarilgan. Buni motori Yanmar motor qo'yilgan. Traktorda yamma motor dunyoda birinchi o'rinda turadi. 60lik qatorga, 70lik qatorga tushadi. Ot kuchi 50 ta. Oldiga, orqaga yurgizgani alohida mana rulda chap tarafida mana reversi bor. Bu yerda pul yuklash davomida, chizil qilish davomida sizga ancha yordam beradi. Xo'p, akalar, birinchi navbatda hamma narx-navosini so'raydi. Narx-navosini aytib o'talmas ekanmiz, sababi bor ekan. Bir og'izni aytib beramiz, lekin buni qachonlardir kimlar ko'rishi mumkin. Narxi oshib tushishi mumkin ekan. Hozirgi kunda mana shu kattasi narxi nech pul o'rtacha? Aka, buni hozirgi narxi 2022 yil oktyabr oyida olingan turgan video. Endi shu hozir kunga hisoblayotib ketaman. Narxi 220 million so'm. Chunki videoda ko'rish davomida bu video joylashtirilgandan keyin 1 yil o'tishi mumkin, 1,5 yil yoki boshqa muddat davomida ko'rib turganda telefon qilganda bugungi narx bilan ertangi narx balki bir-biriga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Chunki to'g'ri tushunasizlar, narxni o'zgarish sababli balki narx oshmasligi mumkin, balki o'sha narxda turishi mumkin. Barcha savollaringizga telefon orqali javob beriladi. Endi akam qarab turing, bu ochiq variant ekan. Mana yopiq variantichi, mana yopiq variantlari qanchadan? Mana bu yerda mana 35 ta 4 porshli ot kuchimiz bor. Ha, bunisi 35 ta 35 ta ot kuchi. Mana 35 ta ot kuchli kabinaligi, 4 porshlilikda 40 ta ot kuchli kabinaligi, kabinasi, barcha turdagi kabinali, kabinasizlari bor. Bor. Faqat farqi shu kabinasida. Kabinasi asosida. Kabinasida pechkalari bor. Qishda kunida pechkalarni yoqib ishlashingiz mumkin. Mana bu 4 porshlilik 35 ta ot kuchli sizga tushuntiraman. Xo'p.
Bunu oldu, oldu yani tortadı traktörümüzü. Bunu oldu yani tortadı. Oldu yani tortadı. Aha. Katorga kilediğimiz 60 katorga, 70 kator orası yani düşüyordu. Haa, uzun katorları var, onu uzun dikkatle bilirdi. Bitti, bitti, köpçülüğü telefonu soruşturdu, biz ya kator orası, 90 kator orası düşüyordu dedi. Çünkü mini traktör 90 kator orası düşüyordu, müncelleme geldi. Çünkü 90 kator orası düşüyordu yani, onu çatı kengi yapıyordu, 60-70 kator orası düşmez, düşmüyor. Onun için kodda bölgede kalır, 90 kator orası değil mi? 90 kator orası başka traktörlerimiz. Mesela 3 kuldri traktörlerimiz düşüyordu. Bana kompresör bacaklarda kompresörleri var. Bana koşumca prinsipler dülüyordu. Koşumca teknikler, dişlenkeler dülüyordu. Bana respiratörleri. Muncele çıkarlıyor. Hop ketti. Kengilerin kurzeteli adamlarımızda. Şimdi akeler mongalat bile imkan kadar tolu malumat veriyoruz. Eğer bizde isimden çıkmayan joy bulsa, bizde isimizden çıkmayan joyimiz bulsa. Akamızda beyim olalı telefon kulesler. Tolu malumat biri uğrarlı. Biri uğradı. Bu nesi? Bu şu turparçili 35 topçili 350 turdu kabinelik variantı. Aha. Fakat şu hama joy bir hıl. Fakat kabinası. Kabinalarını cihazlayın. Kabinasını fakat bitti geçi bu meyde. Çünkü kabina geçilmediğin tarzda uğratılırken geçiş için kabinasını birlikte cihazlarını kesip oluşka doğru kip oladı. Kimge kabinali, kimge kabinasız kere yapısı istedikten variantta bu. Variantta satı alışları mümkün. Bu traktörlerde 5 yıl 6 yıldan beri alıp satamız. Yaxşı sınırdan utken. Zatçası kiriyoruz. Brand bu traktörlerimiz anca brand tarafı koyan için. Bozorlarda yan uca zatçasları var. Kıynalış mıydı da zatçasları var. Bozorda yan var. Kaç zatçasları kiriyoruz. Uzumuzdan kirip satıp oluşları mümkün. Traktörlerde 1 yıl yok ki 500 matı soğuk geçe garanti verildi. Garantisi bu işe motoru ge, karofkası ge, zatnimosu ge. Eğer 1 yıl devamı da karofka, zatnimosu, garantisi bu işe muamma çıkarıyoruz. Biz bari bunu Türkancı'ya da uğrayanız muamması. Halkı verilir. Halkı verilir. O tarafların probleması yok. Muamması yok. Ketteki kengilerine, hop, manuları ki? Tur Porsche'li 40'da ot küçülü. Ot küçü 40'da. Katorga, 60 katorga, 70 katorga tushadi bemalol. Aha. Xo'p. Narxiga kelsak-chi bunisi? Bu narxi hozirgi kunda narxi 155 million so'm. Mana bu ham mana voy tushuntirib o'tganimizdek oldiga, orqaga yurgizgan og'da reversi bor. Bor. Chunki qisqa favoritlarda bu ancha sizga foyda beradi. Foyda beradi. Mana qo'shimcha preset narxlari bor. Ha, buni asosiysi qishloq xo'jaligi, vom deb tushunadi ko'pchilik. Vomi 2 ta muftali. Qo'shimcha narsa o'rnatib ishlatib turganingizda, qatordan qaytib turganingizda, yarim bosganingizda traktor xalisdek bo'ladi, skor almashtirish imkoniyati bo'ladi. Dakansa bosganingizda qishloq xo'jaligi to'xtaydi. Yarim bosganingizda qishloq xo'jaligi to'xtab qolib, sizni diqqatingizni oshirmaydi. Oshirmaydi. Xo'p, akajon ketdi. Kengilarga o'taylik. Mattan chiqib olsak maylimi aka? Ana 3 g'ildiraklar ham aytib o'tishimiz kerakda bu video davomida imkon qadar. Xo'p, bunisi faqat ot kuchi ko'payveradimi bularda endi? Bu 50 ta ot kuchli varianti. Ot kuchi ko'payyapti borgan sari. Hammasi tur porshili. Mana bu yoqda kabinasiz varianti bor, bu yoqda kabinali varianti. Xo'p, bu kabinaligi, bu kabinasiz varianti. Mana kabinali 50 taligimizda konditsionerlar bilan jihozlangan. Bor. Orqalarda silindrlari bor. Kulgulaganingizda bosish xususiyatiga. Kuchayadi. Xo'p, bu tomonimizda. Qani, bunisichi mana shuni. Bitta ot kuchligi traktorimizni Yevro varianti, Yevropa standarti bo'yicha chiqarilgan, oddiy variantda ko'pchilik telefon qilib so'rashadi, yo'masa kiyak ko'rdi. Nima afzalligi bor dedi. Buni oddiy variantga nisbatan mana karobkasi kuchaytirilgan variant, variantda ishlab chiqarilgan. Ko'pchilik prespad bo'lishiga ulamoqchi bo'lsangiz, bu prespad bo'lishiga ulangani qiynalmaydi. Kompressor bachoklari mana orqada komplekt ekanda orqada qo'shimcha bu oralig'ichi bu balon oralig'i. Balon oralig'i sentrdan sentrga 120 ga 140 ga moslasiz bo'laveradi. Bo'laveradi, unisini. Oldidan ko'rinishini bitta ko'rsatsak maylimi? Odamlarimiz bu kabinkali variant ekan. Aka, bu konditsionerlik-a bunisi? Konditsioner saloni Yevropa standartida bo'yicha chiqarilgan uchun konditsioner maytafon pechkalari bor, sidinalariga o'tirsa, sidinalari pastga tepaga ko'tarilib tushadi. Tomlarda lyuklari bor. Mana o'zingiz endi eshik qulf bo'lgani uchun, chunki xaridorlar boshqa har kuni har xaridor kelib,
çıkıp şu bir cihetini sındırıp bir cihetini şikestlap koyma. Ağzı kulupla koyuluyor. Kınar yani için şu şikestlap koyma gel, şikestlap koyma sındırıp. Kulupla koyuluyor. Kulupla koyuyoruz. Eğer kızıkış bildirip, kelep kuruş imkanı bul ediyorum siz. Yürgüzdür bir işte, yürgüzdür bir. İmkanı bu. Haydab kuruş imkanıları yani bu. Bu. Lakin keyinge ben üçüncüsünü, ben üçü kıldırayligimi size etkenligi, oralığı kodlarligi maşilere. Şimdi bu traktörlerimizi çünkü kuryat durgan akalarımız, patbisçikler şu videoda kuryat durgan bu traktörde bu Uzbekistan Uzbekistan ahliga bunu çüntürüş kereği yok çünkü bu teknika uje hamma biladi. Hamma biladi. Fermer akalarımız kursa bunu fermer akalarımız iş qilsa bu çünkü bu mana shu bo'y tushuntirib o'tganimda hamma qulaydi. Qatorga tushish uchun buni chiqota sal kengroq. Ha, 90 qatorga tushish uchun buni bu oyoq kengligi kengroq aka. Ha, bu Belarusiya davlatida ishlab chiqarilgan. Belarusiya davlatiga biz shundoq o'zimiz olib kelamiz. Chunki bu boshqa davlatda, masalan, xaridorlarni so'rab Qozog'iston davlatida ham ishlab chiqariladi. Shundan olib kelib sotmaysiz. Faqat Belarusiya davlatidan olib kelib sotamiz. Bu yuk mashinasi. Ishonchliroq. Tushirib olib chiqib qo'yganmiz mana. Xo'p, keyingisini ko'rsatsak bo'ladi mana ikkusini. Oldiga ham o'tsak mayli mashina. Mana bu hozirgina kattaroq variant ekan aka bu. Bu 900 turdi bilan 90 ta kuchli 4 porshinlik. Xo'p. Bu ham o'sha Yevropa davlat standartida ishlab chiqarilgan. Bularga 5 2 yil yoki 1,5 ming marta soatgacha garantiya beriladi. Beriladi. Yevro konditsioner, pechka, magnitofonlar bilan jihozlangan. Sedenalari ko'tarilib tushadi. Rullarni ham o'zingizga moslab ko'tarib tushirsiz bo'ladi. Mana oldilarda toshlari bor. Ularda ham o'sha pulliklari orqasida pullik ilish imkoni bo'lganda pullik ishlatib turasiz. Pastga bossangiz, silindrlari pastga bosadi. Bosib beriladi. Buni sizchi mana yuk podyom ko'taradi xonamiz. Biz frontalni pagon ishchiligi nomi lyugon deb nomlanadi. 6 porshinlik, bu 1.8 kubalik. Buni 1.8 kubaligi biz hozir filialda turibdi. Katta ofisimizda 1.8 kubalikdan kattasi. Kattarog'i ham bor, katta ofislaringiz. 3 kubalik, 3 kubaliklarimiz ham bor. Aha. Endi 1.8 kuba deganda ko'pchilik tonnasi dedi. Tonnasi bo'ladigan biz 1.8 kub, bu anaka 3 tonna. Ha, endi 3 kubiklardagi 6 tonna, 7 tonna, 8 tonnagacha ko'tarib yuk ko'tarish xususiyati. Bu 3 tonnadan 1.8 kubaligimiz ham mana jostiklik ko'p bu pagurchilarda ishlash prinsipi richaglidan qulayligi jostiklik tez vazifa bajarish salarkani ekonom qiladi. Ha, asosiy shakl salarkani ekonom qilish uchun. Xo'p, bular Hova chakman kamazlar degan bemalol yuklaringizni yuklab berish xususiyatiga ham ega. Ega. O agar kimdaga kelib minib ko'raman desangiz, minib ko'rish imkoniyatlaring bor. Endi bularda aytsa, bular nima aka? Mana tushunmaydigan odamlarimizga. Buni chorvalarda, chorvador akalarimiz, fermalarda ishlatadi. Yem hasheylarda mollarga tarqatib beradi. Ha, bo'ldi. Katta fermalarga bu asosiy ishlatiladi. Bu endi presepimiz bor-a? Aytdi, presep Belarusiya davlatida ishlab chiqilgan. Presep bu 4,5 tonna yuk ko'tarish xususiyatiga ega. Istagan qiziqqanlar bo'lib kelib ko'rib barcha texnikalarimizni olish mumkin. Olishlari mumkin. Shartnomalarni ham mashin imkoni bor. Olib ketishlari imkoni. Xo'p, mana orqada deygichi. Bu ikki qator makka jo'xorini sotasidan ajratadigan uskuna, apparat, kombayn sotani alohida qiladi, poyasini alohida. Poyasini alohida qiladi, poyasini faqat yerga tashlab ketadi, poyasini pristlatish pristlatvorasiz. Buningiz. Bu lazerni planirovshik deb nomlanadi, lazer asosida yer tekisladi, u o'zi ko'tarib tushadi. Xo'p. Endi akalar, endi mashina imkon qadar aytib o'tdik. Endi mashina to'liqroq mana bitta aylantirib ko'rsating. Bu hadi bu gapirib qo'yyapsan demasdan mana imkon qadar to'liq aylantirib ko'rsatamiz. Mana shotsiga chiqib, mana bitta bemalol texnikalari bor ekan. Endi shotsiga chiqib ichini ham ko'rsataman. Mashina nima aka? Bu aka tarozisi, tarozi deb nomlanadi. Bu firmalarda ishlatib turganda yemda kilogrammni o'lchab tarozi tortib tushiradi. Bu gorizontalni variant. Bu faqat mikser aralashtiradi. Bu vertikalni
aralaştırdı ha. Bu yoldaki kartası horizontalni. Bu nasıl? İçinde pıçağı var. Kança bütün narsani taşlasız. Maydala biradi, poyalarda, oshqovoq, qizilcha, turib boshqa narsa tashlasiz, butun ichi tashib olasiz, maydala beradi o'zi. Bo'lavera. Mana tepasiga chiqsam ko'rsatsam bo'ladimi? Men muxlislar uchun men sizlarga tepasiga chiqib buni ko'rsatib beramiz. Og'zil 1 minut. Mana bu ichki ko'rinish akalar. Agar kimgadir qizig'i bo'lsa, akalarimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana tashqi ko'rinish, ichki ko'rinishni hammasini ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, agar biz berilmagan ma'lumotlarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Bundan tashqari mana ichki tarafida juda ham ko'p narsalar bor, tovarlarimiz bor, juda ham. Men ularni ham bitta aytib olsak bo'ladi, nimalar? Mana akalar keldi. Endi o'shani aytib o'tganimizni ko'rsatib o'tishimiz kerak. Ash pogrushilarimizni narx-navosini bitta aytib berasiz akam. Pogrushi bu necha tonnagacha oladi? Ko'tarish uskunasi biz o'zimizda tilda kara deb nomlanadi. Kara-karada, ha. Kara, 4 porshillik yuk ko'tarish og'irligi 3 tonnani bemalol yerdan ko'tarib istagan joyingizga qo'yib, yuk ko'tarishlarda, tushirishlarda ishlashingiz mumkin. Mumkin, ha. Xullas, hamma yo'g'imiz bor, yana ichkarilar ko'rsatamizmi aka? Ketdi mana akalar, bo'lmasa ichkarilarni bir xijolat ko'rsatib o'tamiz. Nimamiz bu aka bu? Bu don ekan, ha? Selka deb nomlanadi. To'rt qatorli selkamiz Turkiyadan tashlab chiqarilgan paxtalarda, makka jo'xori, semichka, luya, mosh, no'xatlarda ekkani mo'ljallangan. Kompyuterli ekish davomida urug' tugab qolsa, diskasi qilib qolsa, signal beradi. Sirasi, beradi. Tugadi, qachon tugab qoldi deb ogohlantiradi. Qidirib yurmaysiz, ekayotgan tugab qolsa, endi bu kultivator chopadigan. Bu bunimiz eksa, bunimiz chopadi. Ha, unisi eksa, bunisi chopadi. Unisichi anima, katta setkamiz. Shuni ham ko'rsatib o'taylik. Xo'p, mana setkamiz nima uchun bu aka? Bu setkamiz bedalarda quruqqa o'rgani, og'dargani, somonlarda to'plagani, shudyorlarda ishlatiladi. Nomi gravel deb nomlanadi. Aha, bu gravel deb nomlanadi. Xullas, akalarimiz bemalol qiziqsalaring, hamma yo'q bor. Hozir buni to'liq videoga olib chiqamiz. 2 soat, 3 soat vaqt yetib olar ekan. Men ham imkon qadar bitta yurib o'taman. O'zlaring ko'rib olasizlarga. Men berilmagan ma'lumot bo'lsa. Mana mini traktorlar uchun oldi frontalli pogrushchi 350 litr markalari uchun, 400 litr markalari uchun, siz 500 litr markalarimiz uchun ham bor barcha zapchaslar. Pogrushchilarimizni uskunalari. Uskunalari bor ekan. Mana zapchaslariga kelsak ham zapchaslarimiz bor ekan. Qanaqa traktorni mahsuloti desalaring bor. Bu nimiz nima aka? Mana shuni bitta aytib o'taveraylik. Bu bir qatorli makka jo'xori urish apparati. Bu faqat hozir yig'ilmagan tarzda turibdi. Ha. Lekin yig'ilganda chiroyli bo'ladi. Yig'ilganda chiroyli bo'ladi. Bir kunda 3 gitar urish xususiyatiga ega 12 ta pichog'i bor. Maydalasa yarim santimetr tayin urib beradi. Yarim santimetr maydalaydi. Bo'ldi aka. Xo'p, akalar yana bir qator aytib o'taman aka. Agar biz berilmagan ma'lumotlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilasizlar. Mana bu ichkarida turibmiz. Ichkarini o'zi shuncha traktor turibdi. Bu yana mana juda ko'pda endi. Bu har bittasini aytib o'tgani 2 soat kamida video qilish kerak ekan. Mana bunaqa mini nimalarimiz ham bor ekan traktorlarning orqasiga, to'g'rimi aka? Otlar uchun mo'ljallangan kasilkalarimiz bor. Bu otlarga ham bormi? Bu otlar uchun mo'ljallangan, otga, eshaklarga. Traktor kerak emas, u ancha otim bor, eshagim borsa shunday ulab olib ketaveradi. Mana kimga qiziq bo'lsa, dahshati bor ekan. Endi bu mini traktorchilar ham bor. Otlar bular. Bular 7 tadan 12 ta, 15 ta ot kuchigacha mo'ljallangan motobloklarimiz qiziqtirganlar kelib ko'rishi mumkin. Mumkin aka. Mana bu yoqda ana MTZ traktorimiz uchun ham men bir pul aytib o'tkazaylik. MTZ 82 traktorimiz uchun o'rnatilgan firmalarda ishlatgan frontalni pogrushchilarimiz bor. Oldi uskunasi bu, ha mana bu yoqda orqa uskunasi. Buni istagan mahalingiz yechib ishlab, ilib ishlatib yechib qo'yishingiz mumkin. Bu, ha, demak uni xohlagan paytingizda oldini ulab olib ishlatasiz, xohlagan paytingizda mana orqasini yechib qo'yib ishlatsa bo'ladi. Qo'yib ishlatsangiz bo'ladi.
Mana xami yo'g'imiz bor ekan, akalar, mana bu tarafda chaf tarafni ham ko'rsatmagan ekanmiz. Uni bedani o'rab tali nimaga yuklab beradi xona adashmasam-a? Kombayn. Kombayn, to'g'rimi? O, ana mana shunisi ham bor mana. Keyingisi mana nima qilib beradi aka bu katta idish? Aka Enro deb nomlanadi. Bular dori silitlar, amafoslarda. Chach beradi. Bunda ikki ish davomida ham bug'da ikkani ham ishlatsiz bo'laveradi. Bularda? Turkiya davlatining ekan. Bu ham Turkiya davlatining aka. Akalar yana bir qator endi to'liq obzordan tashqari sizlarga adres aytib o'tsak, shu pirvaldan chuykanlaringda o'ng qo'lda Sanjar patir bor. Mana ko'rsatib o'tamiz. Sanjar patirning ro'parasi. Xolasalaring pirvalga chiqayotganlaringda bu Sanjar patirning yonidamiz. Kimgadir agar qiziq bo'lsa, adresni yana ko'rsatib, to'liq variantda ko'rsatib o'tamiz. Yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Eng asosiysi shu likeni gumbillatib tashlanglar, sizlar uchun ishlayapmiz, sizlar uchun harakat qilyapmiz. Mana hammasidan bor akalar. Shoshilmasdan likeni bosaveringlar, biz sizlar uchun xizmat qilamiz. Agar kimdadir shunaqa ishlab chiqarishlar, bizneslar bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Kelib, minib ko'rib, olaverar ekansizlar. Faqat sizlardan like, komentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.